Jon, pul. Nimaga pul kerak sizga yana? Labimni gel qilib, yuzimni boteks qilmoqchiman, tortilib, такой shirin bo'lib qolaman, o bo'lib. Qayerdan olding bu g'oyani? И Instagramda hamma shunaqa qilyapti labini, nima qilibdi? Hamma shunaqa qilyapti yuzini. Bo'lmasa eri yurib ketyapti shunaqa qizlar bilan. O'rdaylov bo'lib, o'zidan birinchi eshikdan labi kirib kelgan qizlar nimasi chiroyli? Haqiqiy erkaklarga tabiiy ayollar yoqadi, tushundingmi? Bor, yig'ishtir unaqa fikrlaringni. Nimaga unda shunaqa degan qizlar bilan yurib ketyapti erkaklar? Unaqa erkaklar ham yo'q emas, boru, lekin haqiqiy erkaklarga haqiqiy ayollar yoqadi, tabiiy ayollar yoqadi. Bor, boshimni og'ritma bunaqa gaplaring bilan. Undan ko'ra pul bermayman deng. Pul beraman, любой narsaga ishlab. Lekin bu fikringga man judayam qarshiman. Bering. Yo'q, ertaga siz yurib ketsangiz shular bilan nima qilaman man? Yurib ketsangiz, aytingchi, o'tiraman bitta o'zim xonsaroyda, uyda. Zo'rku sharoit зато uyda, xonsaroy deydi. Demak, yurib ketmoqchisiz, shunaqami? Yo'q, xonsaroy deganingga gapiryapman. Bor, bor, yuzingni yuvib chiqqin, qanaqa tabiiy chiroyliligingni ko'rasan oynaga qarab. Siz har doim shunaqa deysiz, yuzimni yuvib chiqsam, erkakdan anaqang yo'q, sal o'zingga qarab yursang bo'lmaydimi, makiyaj qilishni bilmaysan, deysiz. Boshimni qotirma, ovqat qil, qornim ochdi. Nima degandim man sizga? Baribir layk bosasiz deganmidim? Qara, bu laykni hozir bekorga bosmadim, mana sanga tashlamayapman, что labingni mana shunaqa boteks qildirsang, qara, xunuk, qanaqa xunukligini san ko'rsatib qo'yapmanda. Manga ko'rsatib qo'ymoqchimisiz? Ha, qara. Manga labini, hozir man sizga boshqa narsani ko'rsataman.